gotta focus on <imitation> on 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 yourself, your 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 dreams, mind, health, фокн сон ф дрим он майд он готво нев кип хэд ассалому алейкуm obunachilar kanalimizga takror xush kelibsiz azizlar uh, bugungi masalamiz yana shu приглашениялar ko'pchilik juda ko'pchilik olyapti приглашения Uh, hattoki germaniyadan olayotgan do'stlarimiz bor uh, polsha davlatidan olayotgan do'stlarimiz bor mana shular to'g'risida gaplashamiz bularda ham ba'zi bir problemalar kelajakda chiqishligi mumkin mana shularni men sizlarga bir tushuntirib o'tmoqchiman uh, uh, mana shuning uchun men ataylab sizlarga bugun yana bir video qilishlikka uh, yana bir videorolik qilishlikka majbur bo'ldim chunki menga judayam ko'p bir instagram va uh, telegramdan ko'p haqiqatdan insonlar shunday bir ko'p yozadiki kunlikda misol zamon kelganda yuz kishi yuz kishi menga shu kommentariy yozyapti ovoz qilib jo'natyapti ba'zilar bor shu kerak bo'lsa bir yordam qiling menga imkoniyatini qilib yordam qiling deyayotgan insonlar ham judayam bir ko'p bularni ichida juda ko'p ba'zilari borki hatto приглашение ham olgan insonlar bo'lyapti ba'zilari bor приglaшения ni yani, olgandan so'ngra ham shu germaniyada turib ba'zi bir firmalar bor ekan ularni yani, приglaшенияni jo'natgandan keyin vizaga olmasdan oldin mana shu o'zbekistondagi ge, germaniya elchixonasini elchixonasiga ge, jo'natmasdan oldin bular o'zlarini hisobini berayaptgan ikki yuz qirq yevrodan to'lab undan keyin shu nimaga borishligini so'rashayotgan -sorash insonlar bor ekan mana shularni men sizlarga yani, bir tushuntirib o'taman azizlar men misol hattoki boshimdan shunday narsalar o'tganki buni albatta shuni bilishlaringni men yana ta'kidlab o'tamanki azizlar bunaqa narsalarga biroz bir ehtiyot bo'linglar albatta buni men sizlarga tushuntiraman chunki bunday ishlar borki haqiqatdan misol hozirgi kunlarda hali har turli insonlar borki har turli pul ishlash yo'lini qilib chiqyaptida mana shaxsan misol meni boshimda ham bu narsalar judayam bir a, kança, min, yuvru, pullarım, ko'p o'tgan qanchadan qancha ming yevro pullarim ko'pchiliklarda qolib ketgan hattoki o'zim yashayotgan yerlarda ham aldanib qolgan yerlarim bo'lganda mana misol men sizlarga aytadigan bo'lsam turkiyada ham shunday bir boshimdan o'tgan narsa bo'lganki bir ikki yuz ellik dollar pulimni misol ana shu yerda ham bir melisaman deb kelib uyimdan olib ketganda hattoki meni bular shunday bir nima qiladiki hattoki bu yoqda turgan ming o'qimishli bo'lgan inson ham aldab ketadigan shunchalik nima bo'lib ketgan bular ish o'zini ishiga usta bo'lib ketgan insonlarda shuning uchun iloji boricha ehtiyot bo'linglar mana s mana shu meni boshimdan o'tgan narsani ham sizlarga bir ozgina bo'lsa ham bir tushuntirib o'taman turkiyada bir zamonlari turkiyada yashayotgan vaqtlarim bir shanba kuni uyimga melisa keldi men u adresdan ko'chib ketganimga bir ikki hafta uch hafta bo'lgan edi mana shu atrofda edi yaqin bir oy bo'lib qolgan edi shu ro'paramda bir qo'shnim bor edi mana shu qo'shni marketi bor edi juda u inson bilan yaxshi tanish edik doim bir gaplashib turadigan odammiz edik mana shu ham kelib bir kuni shu marketiga kirsam mana shanba kuni markaziga kirsam zoir dedi seni dedi bir kishi dedi bir melisa so'rab keldi deb aytdi men hayron bo'ldim haligi yerda qanaqasiga melisa keladi kim ekan o'zi desam bilmayman dedi hozir sen seni mana shu yerda biroz oldin bir, bir besh daqiqa oldin keldi yana kelaman deb aytdi dedi men an shu yerda işte o'tirgandim keyin biroz o'tirganimdan so'ngra yana ana shu odam keldi mana mana shu milisa dedi haligi yerda turdim oldindan o'tib ko'r ko'rishdim men u yerda turkiyada hijomat degan narsa bor e, bir hijomat qilardim bu sunnat narsa so'ngradan bir narsa bo'lib ana shu melisya keldida menga seni ustingdan shikoyat bor deb shunday deb aytdi qanaqa shikoyat desam tushuntirdim munaqa bunaqa shikoyatlar dedi endi men misol u hijomat bilan umuman aloqasi yo'q narsa ekan men noqonuniy ish qilmagandim u yerlarda ham faqat shu hijomat qilib turardim xullas mana shu uyda sen o'tirasanmi deb menga mendan so'radi yo'q dedim men deim yaqin bir oy bo'lyapti bu yerdan dem men dedim boshqa bir yerga adresimni o'zgartirganman deb aytganman aytdim bu melisaga aytsam bu melisa aytdi bo'lmasam dedi ana shu uyiga boramiz hozir bir uyingni tekshiraman deb shunday dedi haligi melisani ko'rsangiz endi hali x olti bmv moshinalar bo'ladi jipga o'xshagan juda judayam bir chiroyli mashina shunaqa mashinada kelibdi moshinaga o'tirdi dedi meni o'tkazdi bir ikki yuz metr uzoqroq dedi shu yerga borib eshigimni tagida to'xtatdi xullas ichkariga kirib u bu narsalarni qaradi haligi telefonda tinmay haligi o'zini kattasi bilan gaplashib turibdi endi haligi har telefonni ham ovozini ochib olgan shunchalik bir ishonuvchi qilganki insonni yoqdagi odam haqiqatdan melisa ekan deb hayron qoladida men mana shunday bo'lib aldanib qolganmanda uyimga kirib hamma narsani ko'rib haligi e, telefonni ham ovozini ochib olgan xuddi uh, haligi telefondan uyoqda gapirayotganda haligi odamlar haligi militsiyalar ishlatadiyu ratsiya hatto bosganda misol o'ziga yasa haligi bir ovozi chiqadi xuddi mana shunday ovozlar ham chiqib turibdi o'ylaysiz bu yoqda turgan haqiqatdan bu melisa ekan oddiy ust boshidan kelibdi deb o'ylaysizda hattoki yonidan haligi melisalik nimasini ham chiqarganda kimlik deb qo'yadiyu shunga o'xshagan narsasini ham chiqargan men palonchi palonchi komissarman deb shunday deb menga ko'rsatdi turkiyada haligi yerda men haqiqatdan ishondim menga ana shu yerda turib qog'ozlarini olib turib bir sur qog'oz chiqardi juda ko'p qog'ozni olib turib narsalarni yozib yozib oxiri mana ganda qo'l qo'ib qo'ygin deb menga shunaqa deb men ham qo'lni qo'ydim seni dedi bir yarim ming dollarga dedi mana shu shtraf to'lashing kerak deb menga shunday degan haligida men endi pulim bor <laughs> edi lekin pulim yo'q deb aytdim umuman pulim yo'q bir ozginagina pulim bor uyda desam a qancha puling bor xullas shunday qilib haligi odamga shu pulni berdim ozgina bir ikki yuz dollar atrofida pulni berdim ikki yuz ikki yuz dollar ikki yuz ellik dollar atrofida xullas u ketdi yana shu yerda turkiyada bizga bir yordam qilib turadigan bir o'zbek odam bor edi o'zbek deyman shu turk odam bor edi mana shunga men telefon qildim shunaqa dedim uyimga dedim melitsia keldi dedim mana shunaqa qilib hamma yog'im tikilab dedim butun hamma yog'imni nima qilib meng ikki yuz dollar pulimni olib ketdi шhтраф bir yarim ming dollar deb aytdi dedim mayli sen o'zimizni o'zbegim kan o'zbek ekansan ota otabeklarim ekansan turklar ham shunaqada misol bizni beklar deyishadi o'zbeklarda sen o'zimizga yaqin bo'lganliging uchun nima qilganligi uchun mayli hozir komisserim endi komisser deb aytyapti endi o'zini shu katta starshinalarida endi shu gaplashib turgan nima e, deydi buni komissierimiz aytdi bizni dedi komissar deb aytishai endi ular bizni komisserim aytdi dedi mayli dedi sen dedi misol hozir uyingda dedi ana shu ikki yuz ikki yuz ellk dollaring bo'lsa shuni ikki yuzini menga bergin dedi men dedi seni dedi nima qilmayman bu narsani yozmayman senga bir yarim ming dollar dedi ana shu ikki yuzni oldi ketdi undan keyin ana shu turk odamga men telefon qildim telefon qilib mana shunaqa milisia keldi mana shunaqa mana shunaqa endi haligi bo'lgan voqeani gapirib bersam haligi odam eshitib turib ey dedi zoir dedi nimaga dedi shanba kuni melisa nima qiladi shanba kuni deydi dam olish kuni bo'lsa melisa nimaga keladi keyin bo'lib ham milisa keladigan bo'lsa deydi uyingga deydi unaqa deydi x olti jiplarda kelishmaydi bmw jiplarda kelmaydi ular melisani o'zini xos moshinasi bo'ladia shu milisia moshinalari bilan keladi bunaqa bir oddiy e, bir moshinalarda xalq minadigan moshina bilan kelmaydi deb shunday deb aytdi haqiqatdan men ana shu vaqtda bir nima qildim undan keyin turkiyadagi odam shu melisalarga nima qilibdi meni yozib beribdi mana shunaqa mana shunaqa mana shu odam aldanibdi deb meni chaqirishgan shu yerda hamma yoqda meni so'roq savol qilib shu nima qilishgan qancha pul bergansan nima qilgansan u qanaqa moshinada keldi u melisa kim edi melisalik to'g'risida bir qog'ozi bormi degan men butun hammasini ha bordi haqiqatdan shundayda inson haligi nima deydi ishonib qoladi xuddi mana shunday ham mana shu hozirgi internetlarda ham shunday insonlar chiqyaptiki hattoki sizga приглашения qilib ham jo'natyapti ular aytyaptiki приглашения jo'natgandan keyin Ee, sen deydi palon palon mana shu deydi e, yo ya germaniyani yoki ya polshani yo ya latviya yo litviyani nimasigacha deydi men deydi hamma yog'ingni tayyorlab qo'ydim undan e, oldin deydi bizga deydi bir ikki yuz ikki yuz ellik dollar atrofida pul deydi nima qilasan to'laysan deb aytishyapti men mana shu narsani aytmoqchimanki azizlar sizlarga iloji boricha mana shuni ham bermanglar раз siz shunchalik bir bir firmaga kerakli bo'lsangiz sizni bepul sizni chaqirib olishadi ular butun xizmat e, haqqiyu yo'l kireziyu butun hamma yo'g'ingizni qilishadi ar men mana shuni takror aytaman albatta ikki yuz yevro ham ikki yuz ellik yevro ham albatta pul o'zbekistonda bu ham yaxshigina pul buning uchun o'zbekistonda ya'ni почти bir oylik bir yarim oylik ya'ni oylik e, degani bu o'zbekistonda agar ishlab mana shu pulni topaman desangiz bir yarim oy zamon kelsa hattoki ikki oy vaqtingiz ketadi mana shu e, ikki yuz ellik yevroni topishligi e, bir oddiy bir inson bo'ladigan bo'lsangiz mana shuncha pulni topishlikni o'zi ham misol oson narsa emas shu ikki oy vaqtingiz o'tadi mana shu uchun ham shuning uchun azizlar iloji boricha ehtiyot bo'linglar men mana shu narsani mana misol bugun yana bir bizni ukaxonimiz mana shu приglaшениani olibdi bu bolaga ham xuddi mana shunday ikki e, yuz qirq yevro istabdi xudo xohlasa men mana shu shu tepa tomonga ikki tomonga shu nimalarni rasmini qo'yaman mana shu yerdan va mana shu tomondan e, ko'rishlaring mumkin shu rasmini приглашения yani rasmini kelgan mana shu bolaga Andi, ki, mana shunaqa qog'oz kelganda ham sizlar endi haligi ba'zi insonlar bor hali ko'rmaganni ko'rgani qursin deydiyu bizni o'zbekchasida shunday bir maqollar borku haqiqatdan mana vo keldi haqiqatdan mana endi ishonsa bo'ladi bu narsaga deb oldindan hech bir zamon sizlar shu germaniyaga yoki polshaga latviyaga borguncha hech bir zamon bir so'm pul to'lamanglar agar aytyapmanku sizga firma shunchalik bir keraklik siz agar siz ana shu firmaga kerakli inson bo'lsangiz ular hamma yo'g'ingizni qilib sizni chaqirtirishib oladi siz siz qachon pul to'laysiz shuni ham bilib oling faqatgina mana shu davlatni elchixonasiga borib viza olayotgan vaqtingiz sakson yoki to'qson dollar atrofida juda judayam bir ko'p bo'lib ketsa bir yuz ellik dollar atrofida shu viza uchun pul to'laysiz undan tashqari samolyotga bilet olayotganingizda shu biletingizni pulini to'laysiz xolos bundan boshqa hech bir zamon pul to'lanmaydi juda ko'pchilik mana shu hozir ko'pchilikka ke keldida misol haqiqatdan menga aytishyapti aka deydi mana shu siz aytgandek qilib olyapmiz mana nimalar приглашения ham kelyapti keldi mana deb hattoki mana rasmlarni ham hozir xudo xohlasa mana ko'rib o'tdilaring mana shunday ehtiyot bo'linglar azizlar buni bilib bo'lmaydida mana shu boladan ham pul talab qilibdi men aytdim uka dedim siz kerakli inson bo'ladigan bo'lsangiz ularga ular o'zlari chaqirtirib oladi sizga unaqa qilib bir ikki yuz ikki yuz ellik yevroizni so'ramaydi hech bir zamon ular haqiqatdan yo'l yo'rig'ini tushuntirib shu nimaga borgin elchixonaga borgin ana shu yerda faqat shu vizang uchun sen pulini to'la undan tashqari mana shu yo'l karakni to'lab kelgin deb aytishadi xolos undan oshiqcha bir nima qilishmaydi haqiqatdan siz mana shu firmaga kerakli inson bo'ladigan bo'lsangiz azizlar buni unutmanglar meni aytmoqchi bo'lganim mana shu narsa edi azizlar chunki bugungi kunda juda ko'p bolalar пригglaшения olyapti bepul приглашение olyapti mana shuni ehtiyot bo'linglar hech bir zamon pul to'lamanglar meni kuyunayotgan narsam sizlar uchun kuyunayotgan narsam mendan ketmaydi u pul sizlardan men, ketadi pul. bu pulni topishlik ham oson emas o'zbekistonda o'zbekistonda bu pulni topish ham oson emas mana shunga men kuyunaman xolos faqatgina ertaga haligi nima deydi googledan приглашения olib haligi bir soddalik qilib qo'yib ana endi приглашения keldi deb pulni to'lab qo'yib mana misol bugun bir yigit aytdi menga mana shu приглашенияni mana shu rasmni hozirgi ko'rib o'tgan rasmlaringni tashlagan yigit aytdi aka dedi bular mana shunaqa ekan pul so'rayapti oldindan undan tashqari bularni men saytiga ham kirdim videolarini ham ko'rdim dedi hattoki bittasi yozibdi dedi bularga dedi mana shunaqa haqiqatdan shu pulni deydi bir yuz qirq yevro pulni to'lagan deydi to'lagandan keyin deydi уже butunlay ana shu pulni uni ah, hisobiga o'tkazgandan keyin deydi nimasi ham whatsapp nomeri ham deydi oddiy bir nomeri ham o'chirilgan qaytib shu nima bo'lmadi mana shunday deb bir e, nima yozibdi kommentariya yozibdi mana shu bolani o'qishi bo'yicha albatta men mana shu bolani nimasidan e, kelib chiqib bugun xulosa qilib sizlarga men video qilib albatta buni ham yetkazib qo'yay hech bir zamon mana shu insonlar bir aldanib qolmasin deyman doim meni dardim mana shu narsa albatta bizni o'zbeklar yevropaga ya kelsin deyman qo'limdan kelgancha sizlarga misol yo'l yo'riq ko'rsatyapman ko'rsatishga yor davom etaman xudo e, xohlasa mana shu ko'p bolalar hozir mana shu kunda judayam e, ko'pchilik hozir mana shu bepul olib agar mana shularni ishi misol ko'pchilikka kelgan ham hozir vaqt kutishyapti navbat kutib qarab turishibdi xullas u firmalarni o'zlari e, nima qilyapti e, endi bu ham aniq emas albatta xudo xohlasa mana shularni ishi ro'yobga chiqib haqiqatdan bir yaxshi bo'lib qolsa buni ham video qilib sizlarga tashlayman qaysi firma chaqirdi qanday qilib chaqirdi nechi pul pul ketdi e, ular ham hozircha mana shu приглашение olayotganlar ham bepul mana chaqirtirgan hattoki shu firmalar o'zlari telefon qilib hamma yo'g'ini biz tayyorlab qo'ydik e, endi faqat sen shu elchixonaga borganda vizani olayotganda pulingni to'laysan deb aytgan odamlar borda mana shu sal bir ishonchliroq bo'lib turibdi faqat endi u e, pulni ham mana shu e, nimaga to'lanadi elchixonaga to'lanadi shunisi mana shu tomoni misol sal ishonchliroq bo'lib turibdi xudo xohlasa mana shu akalarimizni opalarimizni singillarimizni mana shularni agar ishi haqiqatdan ro'yobga chiqib rost bo'lib qolsa xudo xohlasa bularni saytlarini ham qo'yamiz mana shu kanalimizga qo'yamiz undan tashqari shu yevropadagi o'zbeklar bo'lsin instagram bo'lsin odnoklassniki facebook butun bularni hammasiga tiktok bo'lsin mana shu yerlardan men misol xudo xohlasa qo'limdan kelgancha bularni saytlarini qo'yib mana shu opalarni ham yoki opa singillarimizni ham aka ukalarimizni ham ozgina bir video qilishib bersa xudo xohlasa agar ishlari rostdan ham hal bo'lib ketib qolib ozgina bir video qilib berishsa bularni o'zlaridan ham inshaalloh xudo xohlasa og'izidan eshitasizlar degan umiddaman xo'p azizlar bugunchalik mendan mana shuncha mana shuni sizlarga yetkazib qo'ymoqchi edim undan tashqari albatta kanalimizda yangi bo'lsalaring kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar albatta sizlarni obuna bo'lishliklaringijud men uchun çün muhim chunki kanalimiz qanchalik kengayib qanchalik layklar ko'paygan sari albatta bizni butun shu o'zbekistonliklarni hammasi iloji boricha tanib haqiqatdan mana shunaqa bir sayohat olami degan kanal bor ekan ko'pchilikka bir foyda bo'lyaptikan degan meni dardim mana shu narsa insonlarga yetib borsa bilishsa mana shular ham hamma xabardor bo'lsin chunki mana qo'limizdan kelgancha biz xabar harakat qilyapmiz videolarni chiqaryapmizu lekin bu hammaga ham yetib bormaydida bormaydi albatta misol hammani nimasidan ham chiqmaydi shuning uchun hali iloji boricha men faqat buni men o'zim uchun emas albatta mana shu xalqimiz uchun men layk so'rayman sizlardan chunki layk bosilsa albatta bu videolar tarqaladida ko'proq yana ham ko'proq yerga tarqaladi albatta har bitta bir foydali videolarimga albatta iloji boricha ko'proq kommentariyalarni bosib tursalaring ko'proq tarqaydi u yoqqa bu yoqqa chunki youtubeni ishlash algoritmasi ham mana shundayda shuning uchun misol men sizlardan layke va kommentariya doim so'rab qolaman hammaringdan alloh rozi bo'lsin xudo xohlasa yana keyingi videolarimiz you gotta focus on yourself on your faith on your dreams on your mind on your health yeah you gotta work never tell keep your head down find what you love and excel yeah push and pull and repel any hate go create what you want feel compelled yeah and once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth to focus on yourself. Others, way but for myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell. Damn, wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst, we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.